Assalomu alaykum kichik do'stlar. Parvoz klubidan hammanglarga o'tliq salom. Ramazon yig'inlarining xushal-xuramliq, qalbi huzurliq ishida davom qilishini tilaymiz. Bugun sizlar bilan ham bahrilanmoqchi bo'lgan kitobimiz Xameleon Karlo. Avtori Tashiro Chisato, Yaponiya. Xameleon Karlo o'rmonlikda sayl qilyotdi. U nagili barsa terisining rangi atrofdagi ranglarga o'zgarib qoladi. Birdam qo'ng'ir rangga, birdam yeshilga, birdam seriqqa, birdam kul rangga, birdam ko'k rangga o'zgaradi. Boshqa hayvonlar uni farqlantira olmay, hatto uning eng yaqin do'stlarimi uningga diqqat qilmay o'tib ketadi. Uni ko'rganda u yog'ochmi, yoki yupurmoqmi, yoki gulmi va yoki toshmi farq etolmaydi. Nemishqa bundoq bo'ldi deb sarlanadi Xameleon Karlo. Suv kalisi Xameleon Karloga dastlab salg'ili tasli qoldi. "Voy, xafa bo'lma Karlo, seni ko'rmay qoptiman." "Shundoq, meni hech kim ko'rmaydi. Ko'rsimi atrofdagi shaylardan farqlantira olmaydi. Bundoq bo'lishdan zerikdim", dedi Xameleon Karlo. "Nemishqa rangning o'zgarib turishi yaxshi emasmi? Men senga havas qilman texi." "Qandoqsiga?" deb so'radi Xameleon Karlo so'kalsining gapiga ishonmagandek. "Rost aytaman, sen gulning yoniga kelsang, gullardek rangarang bo'lib o'zgarsan. Ammo men har qachon loyiga o'xshash kul rang teram bilan o'taman. Menmi boshqa ranglarga o'zgara olsam-chu kashki." "Shunaqmi? Sening rostli o'zgargan bormi?" deganicha Xameleon Karlo pishqan mevlarni uzib, ularni ezib, mev suvi bilan so'kalsining butun badanini bo'yab qo'ydi. "Va, nima degan chiroyli", dedi so'kalsi xushalliqida. "Mana endi menmi senga o'xshash shapto ichki rangda bo'ldim." Xameleon Karlo'mu mamnun bo'lib kuldi. Orqadan uning kallasiga bir o'y keldi. Shu kunning o'zida Xameleon Karlo yarim kechigacha meva-cheva uzib, yupurmoq yig'di. Yig'ilgan narsalarni ezib, aralashtirib, har xil rangli bo'yoqlarni yasadi va meva qoplariga qachiladi-da tongning etishini kutdi. "Ey xaloyiq, Karloning ranglari!" Tong etish bilan Xameleon Karlo yangroq ovoz bilan to'lashqa boshladi. Uning ovozi shamollarda yiroq-yiroqlarga anglandi. Birdamdala hayvonlar kelishga boshladi. "Qani kelinglar, qandoq rangni, qandoq shaklni yoqtirsanglar, shundoq bo'yab qo'yman. Tog'ilmi, cheklikmi, kataklikmi, yo gul-chechakning shaklimi, chatoq yo'q." Dastlabda sher keldi. Orqadan orangutan, buğa, tog'il ot, karkidonlar keldi. Shunaq qilib, Xameleon Karloning bo'yab qo'yishini talab qilgan hayvonlar bargan sir ko'paydi. "Va, nima degan qaltis?" deyishdi barliq hayvonlar shadxuramliq ichida. Hayvonlar bas-basta terilarini rangarang shakllarda bo'yatdi. Xameleon Karloning nomi butun o'rmonlikqa pur ketdi. Atsi shir ochiqladi. "Bu ranglardan zerikdim. İchirqab o'lay dedim. Tog'ilat bilan so'kalsini farq etolmasam, qandoq o'g'layman?" deb shikoyat qilishga boshladi. Baytxi bir kepinek men bilan salomlashib, "Ey yurtishim" deb yuriydi tixi, ochiqimni keltirib deb qaqsidi yovto'ng'izmi. Barliq hayvonlar bas-basta vaysab to'xtamadi. "Ey Karlo, bu ranglarni o'chirvat" deganicha Xameleon Karloni qistashqa boshladi. Xameleon Karlo amonsiz qechishga majbur bo'ldi. Apla, Xameleon Karlo tikqiyaning liviga kelib qoldi. Endi qechishga
başqa yo'l qolmadi emasmi? U ümidsizlangan holda ko'zlarini ching yumdi. Birdamda uning butun badani qiyo toshning va osmondagi qora bulutning rangiga o'xshab qoldi. Ko'zni yumib ochguncha bo'ron chapqunliq, yomg'ir yig'ishqa boshladi. Yağmur suyu hayvanlarının üstüdeki ranglarını pak yuyuverdi. Hayvanlarının ko'ngli joyiga tushdi. Albatta, eng talayliki Xameleon Karlo edi. Uzun o'tmay yağmur to'xtab, attab chiqdi. Ammo asli oldiga qaytdi. Xameleon Karlo yana o'rmonlikda sayl qilishga boshladi. Mayli terisining rangi qandoq o'zgarsin, boshqalar Xameleon Karloni taniyolmay qolsin, Xameleon Karloning ko'ngliga kelmaydigan bo'ldi.